Yili nechi dedingiz? 2011-yil. Bitta yomonlikdan sindirib qo'ydi. Singanmi? Mana bu salonlarning holati. Qancha yurgan bu aka? 3 круг почти. 3 круг yurgan deblar, yangi чехол. Salonchasi yomon emas. Mana bu orqalarning holati. Metan gazi bor, 62 talik. 4 ta balon yaxshi holatda. Mana shu mashina tuzilishi. Aka, motor hadoylari qanday? Zo'r aka. Nima kamchiligi bor? Kamchiligi yo'q. Qaysi detal kraska bo'lgan? Qaysi? Mana bu kapot usti. Aha. Bunisi krilo ham. Yo'q, krilo radni, ana orqa, ana unga. Krilo. Orqa. Kapot, orqa krilosida kraskasi bor, yana ko'rib tekshirib oladilar, to'g'rimi? Ha. Hech qanday kamchiligi yo'q. Kamchiligi yo'q. Hujjatda muammosi yo'q. Yo'q, aka. 3600 ha? Ha, 3600. Yaxshi inson bo'lsa o'tib berasizmi yo bo'lishimi? O'tib Gaplashasiz, ha? O'tib.